Hurmatli Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev, Bosh prokuror Nig'matilla Yo'ldoshev, Buxoro viloyati MIB boshqarmasi, iltimos, menga tegishli bo'lgan o'sha 2 sotix yerimni menga o'zimga qaytarib beringlar. Noqonuniy qurilgan qurilmani bartaraf qilinglar. Ushbu video murojaatimni inobatga olib, nazarga olib, menga amaliy yordam beringlar. Men Adizov Nizom Nizomovich, 1959-yilda tug'ilganman. Ma'lumotim oliy, hozirda nafaqadaman. Ushbu video murojaatni qilishdan maqsad javobgar Turdiyev Rizoqul Navro'zovich yer maydoniga o'z boshimchalik bilan noqonuniy qurilma qurib, mening tomonimga ham o'tgan. Ushbu holat bo'yicha mahalliy hokimiyat G'ijduvon tumanlar aro sudiga hujjat taqdim qilingan. G'ijduvon tumanlar aro sudining buzish to'g'risidagi qarori hamda Buxoro viloyati fuqarolik ishlari bo'yicha sudining buzdirish to'g'risidagi qarori ham chiqqan edi. Haligacha ijro bilan ta'minlanmagan. Sud jarayoni davomida davlat yer kadastr xodimlarining noqonuniy hujjat tayyorlab, javobgarga nimandir evaziga soxtalashtirib berilgan. Ushbu soxta kadastr hujjatiga nisbatan xulosa va buzdirish qarorini ijro bilan ta'minlab berishingizni so'rayman. Men Buxoro viloyatining Shofirqon tumani Ulonta qishlog'ida yashovchi Adizov Nizom. 88-yil ana shu imoratni mana shu yerda qurgan. Menga ajratilgan joy 15 sotix edi. O'sha nima 13 sotixga imorat qilganman. 2 sotix joyim bu tomonimga bor edi. Ana shu hamsuam bilan necha yildan beri shu janjallashib, tortishib, axir shu bular o'sha 2 metrmani joyimga noqonuniy ravishda zo'ravonlik bilan nima bilan ana shu mani chegaramga imorat qildi. Qo'shnim Turdiyev Rizoqul ana shu yerga mani zo'ravonlik bilan ana shu mani 2 metr 2 sotix joyimga noqonuniy imorat qilib ana shu yerga aniq nima qilib o'tiribdi, imorat qilgan. Man shu noqonuniyligini aniqlash uchun ko'p joyga murojaat qildim. Hokimiyat qolmadi, hamma joylar kadastr joyi qolmadi, hamma joyga murojaat qildim. O'sha hokimiyat tomonidan keyin mani arizamni inobatga olib bular buni sudga nima qildi. Hokimiyat tomonidan ana shu imorat qurilma ko'rib chiqilib yiqitishga qaror qilgan bergan hozir. 2020-yil sentyabr oyida hokimiyat tomonidan fuqarolar sudi, G'ijduvon fuqarolar sudiga murojaat qildi. Noqonuniy imorat, noqonuniy qurilma deb buni buzdirish uchun fuqarolar, G'ijduvon fuqarolar sudi qaror berdiki, buzdirilsin shu uy deb. Turdiyev Rizoqul tomonidan shu chiqarilgan qarorga bular apellyatsiya berdi. Apellyatsiyani qaytib ko'rish uchun Buxoro viloyat sudiga ko'rib chiqildi. Va shu G'ijduvon fuqarolar sudi chiqarilgan qaror o'z kuchida qolinsin deb yana davom ettirilsin deb shunday qaror qabul qilindi yana. Shu noqonuniy qurilgan qurilmani imoratni buzdirish o'sha Buxoro viloyatiga ko'rib chiqib o'sha G'ijduvon fuqarolar sudi qarori yana amalga qo'lsin deb qaror qildi. Lekin majburiy ijro tomonidan biron kishi buni inobatga olmayapti. Yo boshqa kishilar biron qaror qabul qilayotgan yo'q. Kushku bu ishni hech kim ko'rmamiz. Yaqinga ham kelgan yo'qlar. Ana erta ana indin deb shunaqa qilib yuribdi endi bular. Majburiy ijro bularni o'sha uydan chiqarish masalasini ko'rib chiqish uchun G'ijduvon sudiga borgan. G'ijduvonga sud bo'lgan. G'ijduvon sudi ham avvalgi qaror shu noqonuniy qurilmani yiqitishni ularga da'vat etgan, o'sha aytib o'tgan. Endi men bilmayman, meni 2 sotix joyim shu yerga bo'lsa ham, bu imoratni qilsa ham hech kim men biron kishiga gapirolmasligim kerakmi yoki murojaat qilolmasligim kerak. Bularni orqasiga biron kishi bormi? Shunaqa o'zgaravon bular. Kim bularga nima qiladi? Ularga kim chora ko'radi? Chora ko'riladimi o'zi? Yo'q, shuna mana o'sha 2 sotix chegaramni olib bersinlar, iltimos. Buni o'sha noqurilma imoratmi? Noqonuniy imorat yiqitilsin. Mani chegaram olib beringlar.